Ko'ringlar. Ko'rasizlarmi? Mana. Помех, 100% помех. 100% помех. Doppler Pro Wi-Fi jim. Chunki aqlli radar detektor. Oh, 200 ni ko'ramiz. Qani, necha sekund? Qani, qo'yaveradimi, yo'qmi? Joningdan 5 sekundga ham bormadi-yu, qo'yib yubordi-yu. 5 sekundga ham bormasdan qo'yib yubordi-ku. Bu nima qilyapti bu? Tirlayapti, bosh og'ritib. Bu. U ko'rasizlar, ko'zinglarga ishonasizlarmi o'zinglar? Вообще ko'p помех, ey. Невозможно deydi ruschasiga. Mana. Mana bu haqiqiy radar detektor. Buni ko'rib turibsizlar-yu, Lacettini Gentra qilingan varianti borlar. Lekin juda ham ko'p помех olyapti. Bunda yo'q. Doppler Pro Wi-Fi Silverstone F1 da yo'q. Ko'rasizlarmi? Xulosa o'zinglardan bolalar.